بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله. Hürmetli Müslüman brotherlerim. Allah Teala'ya hamdü sanalar bilsin. Elhamdülillah. Ve sevimli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar bilsin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bugünkü benim mavzuyum. Bu yıl Saudi Arabistan'ı Hac mavsumiga icozat beradimi yoki yo'qmi? Alhamdulillah payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni masjidlari ochildi. Va hattoki Masjidil Haram va hattoki boshqa viloyatdagi masjidlar ochildi. Alhamdulillah. 2.5 oy masjidlar berkidi. Katta darvozalar berkilgan edi, lekin ochildi. Alhamdulillah. Bu Alloh taolaning bergan ne'mati. Alhamdulillah. Ana endi yer yuzidagi nafaqat million, milliard musulmonlar bitta savolning javobini kutishmoqda. Bu yil biz haj qila olamizmi yoki yo'qmi? Ijozat berishadimi yoki yo'qmi? Subhanalloh. Bir narsa deyish qiyin. Subhanalloh, odamlarga bir axborni yetkazishlikdan yolg'on axborni yetkazib qo'yishdan qo'rqaman. Lekin meni bitta narsa xursand qiladi. Nima? Holi vazoratil hajdan buna qonun chiqqan yoki bu yil haj bo'lmaydi deb. Shu meni xursand qiladigan narsa. Sizlarga hozir Ashharul Haj haj oylarini aytib bermoqchiman. Fiqh masalasini agar gapirsam, Ramazon oyidan keyinga Shawval, Zulqadda, Zulhijja bu Ashharul Haj haj oylari kirgan. Subhanalloh. Har yil Saudi Arabistoni 3 milliondan ziyod, 4 millionga yaqin hojilarni qabul qiladi. Alhamdulillah. Saudi Arabistoni har yil Ramazon oyidan keyinga 28-29 Shawval oylaridan hojilarni qabul qilishadi. Nimaga 2 oy oldin hojilarni qabul qilishadi? Chunki Saudi Arabiston bir daniga haj mavsumiga bir oy qolganda va 20 kun qolganda 4 million hojilarni qabul qila olmaydi. Asta-asta 2 oy oldin hojilarni qabul qiladi. Qaysi hojilarni? Birinchi Indiyani hojilari, Pokiston va Afg'oniston va Turkiya, Indoneziya bu davlatlardan hojilar ko'p kelishadi. 200 ming Braziliya, lekin Arab davlatlaridan, Arab davlatlari yaqinroq bo'lgani bilan bular ham sal barvaqroq qabul qiladi. Keyin biznikilar keladi, O'rta Osiyoniki. 20 kun qolganda yo 15 kun qolganda bizga hojir kelishni boshlaydi. O'shaning uchun musulmon birodalarim juda ham kam vaqt qoldi. Duo qilinglar. Shuncha sabr qildik, yana sabrimiz bor. As-sabru jamil. Alhamdulillah. Mana shu xush xabarlar, mana masjidlar ochildi va inshaalloh O'rta Osiyodagi masjidlar ham ochiladi. Duo qilinglarki Alloh taolo bu vaboni ko'tarsin, bu balolarni ko'tarsin. Inshaalloh. Alloh Karim, Alloh Razzoq. Bi iznillah bu yil haj bo'ladimi, bo'lmaydimi Allohdan, lekin biz duo qilaylik. Ko'p musulmon birodalarimiz Rossiyada pasportlarini topshirib qo'ygan. Ko'p musulmon birodalarimiz o'zlarini, ota-onalarini haj ochratiga mavsumiga vaqtlari kelgandir, duo qilinglar. Alloh yordam bersin. Juda ham kam vaqtlar qoldi. Duo qilamiz, sizlar ham duo qilinglar. Inshaalloh yaxshi xabarlarni sizlarga yetkazdiraylik va yaxshi xabarlar har kun bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Bu balki bu axborim yuragida iymoni bor. Alloh taoloning baytini sevadiganlarga bu yoqimli axbor. Lekin ba'zi bir insonlarga men ko'proq Makkadan, Madinadan videolar qilamizki, odamlarda qalblari ochilsin. Qalblarini Alloh taoloning baytiga bersin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam masjidlariga va islom diniga va namozga. Mana shunday bizning maqsadimiz. Duo qilamanki, sizlarni Alloh taolo baytiga chaqirsin. Alloh taoloning baytiga kelib talbiya aytishlik nasib etsin. Hozirdan talbiya aytishni o'rganinglar
va farzandlaringa ham o'rgatinglar. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda val ni'mata lak val mulk la sharika lak. Har bitta musulmonga mana shu chiroyli talbiyani aytishlik nasib etsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos sizlarga. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.